Mavzunu devam ettiramiz. İstiklalımızın 25 yilligi münasebeti bilen Özbekistan Elektron Ommaviy Axborot Vositalari Milliy Assotsiatsiyasi tomonidan yosh jurnalistlar uchun tashkil etilgan mahorat darslari bo'lib o'tmoqda. Ushbu media kunlar doirasida esa web jurnalistika yo'nalishida navbatdagi seminar trening o'z ishini boshladi. Hamkasbim Fatima Qo'chqorova mazkur master klassni bevosita kuzatdi. Jurnalistika davrining asosiy prinsiplari, yangilik tarqatish va uzatishning innovatsion usullari. Media kunlar doirasidagi navbatdagi seminar shunday nomlandi. Uning treneri esa fransiyalik Safi Pons xonim. Xorijlik mutaxassis va seminar ishtirokchilarining samimiy tanishuvlaridan so'ng qatnashchilar dars jarayoni qanday kechishi haqida kelishib olishdi va muzokaralar boshlanib ketdi. J'ai du mal à comprendre. Bilasizmi, O'zbekistonga ilk tashrifimni bundan 25 yil avval amalga oshirgan edim. Mana oradan chorak asr vaqt o'tib, yurtingizga ikkinchi bor keldim. Shu vaqt orasida O'zbekistonni naqadar ko'rkamlashganini va ko'chalaringiz mutlaq yangicha qiyofa aks etayotganini guvohi bo'lmoqdaman. Ta'kidlash joiz, assotsiatsiyada zamonaviy texnologiyalarga alohida e'tibor qaratilishini sezdim va shu bois ham seminarda asosiy mavzuni ushbu sohaga yo'naltirishga harakat qilyapman. O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi hamda Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi hamkorligida tashkil etilgan seminar trening assotsiatsiyada aynan internet jurnalistikasi hamda ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat olib boruvchi yosh jurnalistlarning bilim va ko'nikmalarini oshirishni o'z oldiga maqsad qilgan. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mana kuzatayotganingiz nazariy mashg'ulotlar bilan bir paytning o'zida biz Safiya xonimdan o'rganganlarimizni amaliyotda ham o'sha internet tarmoq bilan ulangan holda tatbiq qilyapmiz va solishtirib ko'ryapmiz. Seminar yakunida 15 avgust kuni Samarqandda mana shu o'rganganlarimiz asosida taqdimotimizni o'tkazamiz. Ayni paytda bu yerda qizg'in muhokama jarayoni ketmoqda. Biz esa ishtirokchilarga yuzlanib, seminar qay tarzda o'tayotgani bilan qiziqib ko'ramiz. Seminar juda ham aloqa darajada o'tyapti, chunki web jurnalistikasi bo'yicha yetarlicha bilimlarni olishga harakat qilyapmiz. Hozirgi seminar davomida nafaqat web jurnalistika va uni strukturasi, tuzilmalarini yangilash, balki jurnalistikani o'sha har bitta saytlarda ishlayotgan jurnalist uchun ham foydali maslahatlar o'zlarini berib o'tadilar. Nas научили правилу 5W. Это основа журналистики, и каждый журналист должен применять это правило. Demak, taassurotlar rang-barang, bu jarayonlar esa 15 avgustga qadar davom etadi. Fatima Qo'chqorova, Abdurahim Abdulxayev, O'zbekiston Online informatsion dasturi uchun.